Joriy yil 28-aprel sanasining 1-yarmida soat 12:00 ga qadar respublikamiz hududida jami 1852 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Natijada 409 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 343 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 1 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 332 ta, maxsus stikersiz harakatlanish 65 ta ekanligi qayd etildi. Shuningdek, soat 12:00 ga qadar bitta mototsikl hamda 23 ta velosipedda belgilangan tartib qoidalariga rioya etmasdan harakatlanish holatlari aniqlangan.